Assalomu alaykum musulmon xalqi. Bugun O'zbekistondan Astana, Qozog'istonning poytaxti Astana shahriga yetib keldim. Bugun Qadr tuni ekan. Aziyadagi, O'rta Osiyodagi eng katta Qozog'istonning masjidni obzorini qilib ko'rsataman. Kimki shu yerda ibodat qilayotgan bo'lsa, butun kun musulmonlarni bugungi bayram bilan tabriklayman. Hozir mana ichida ko'rsataman, ketdik sizlarga. Bu masjidni yaqindan ko'rinishi Qadr tuniga kelgan shuncha odamlar tashqarida yuribdi, hamma bu asosiy eshik emas. Lekin bu yerdan bugun shu yoqdan kiramiz ekan. Hamma ibodat qilgan ekan bu yerga. Bugun Astanada qor yog'yapti, hozirgi vaqtda qor hali. Bugun 27-mart. Ketdik ichkarimizdan. Masjidga kiradigan yo'llar parkingdan joylashgan. Через parking kiramiz. Bu masjidning ostida supermarketi bor, magazin. Bundaqa magazinlar juda ham ko'p. Bunlardan bittasi odam joylarda to'l yo'q. Bu masjidga 235 mingta odam sig'ar ekan, bemalol. Bulardan ham ko'p chekildi bu odam. Ketib qolganini ko'rsataman. Masjid stolovoyi. Ichkariga kiramiz. Odam degan to'g'ri ostida yo'q. Bu gapirmay, ajrata. To'g'ri. Oshxonasi bilan tanishtiraman sizlar. Havolarni shu. Ovqatlari yo'q, olish ovqat turini olish qiyin. Ovqatdan chiqib turib borib olish kerak. Qiyin, hozir ko'rsataman lekin ovqatlar qanday Stavoyni o'chirib ko'rsanglar, mana odam to'g'ri o'chirib degan natija. Hozir yetarli. Biz qornimiz to'q, hozir ibodat qilsak ketamiz, boramiz. Masjid ichida birinchi qavatda, ikkinchi qavatga ko'tarilgan eskalatorlar bor ekan. Bu yerda tayyor sharoitlar, sharoitlar zo'r ta'minlab qo'yishgan. Shunaqa do'ppilar bor ekan. Birinchi etajga chiqdik, polni magazin, oshxona, stol, kafe hamma yo'q bor, do'ppilar ham bor ekan. Qanday turar ekan? Bu milliy do'ppilar ekan, Qozog'istonlari milliy do'ppisi. Farqi bor. Kaç tenge turadi? 10 tenge. 10 ming tenge turar ekan. O'zbek so'miga bu 10 ming tenge 250 ming so'm bo'ladi. A few moments later. Sharoitlar zo'r, hamma sharoit bor. Oyoq qo'ygan, qo'l qo'ygan, yuz qo'ygan, hamma sharoit bor.
A few inches later. Xo'p, masjidning ichiga kirdik mana. Namoz o'qiydigan zallar. Endi bu aslovnoy zal, bundan tashqari boshqa ikkinchi etaj, uchinchi etaj zallar ham. Namoz ko'rdik. Ibodat qilgan kelgan odamlar hamma shu yerda. Bu yerda Alloh 99 ta ismi yozilgan. Masjid juda ham katta. Bu yerga 235 ming odam sig'adi bemalol. Bu masjid 2022-yil bitirgan, 3 yil oldin, 3 yil ketgan bu masjidni bitirish uchun. Adamlar bari o'sha yerda. Bayram turdi. Two hours later. Shuning bilan do'stlar, Qadr tun kechasi tugadi mana. Hozir bomdod namozini o'qib, mana hammamiz sekin-sekin tarqalyapmiz. Lekin ko'pchiliklar qaytgisi yo'q. Sababi bu yerda hamma yo'q, qulayliklar ko'pligi sababli dam olyapti. Mana atmosfera. O'ynagan, yotgan, dam olgan. Ibodatini qilyapti. Ibodatini qilib, duosini o'qib, bomdod namoz o'qib, endi qaytyapti uyga.